Tayyormisiz? Necha Bir. var? Ha? Yo'q, yo'q, 15 minut aka. Nima telefonni vaqt qo'ydi. Qo'yaman. Qani qoshib qoshib ketadi ekan. Salfetga ham chiqarib qo'ying, salfetga ham. Ikkita. Xullas. Vaqt tashlab ikki qo'lingizda ikkita do'stim. Bo'l, bo'l, bo'l. 1, 2, 3 ketdi. Shoshilma, shoshilma. Xalaqit bermaydi bu. Birligi bor. Bo'ldimi? Sal keryapsizmi? Story qo'ysam maylimi aka? Bo'ldimi? Story. Ha, bermaydi. Qashqadaryoda. O, Qashqadaryo, Surxondaryo ko'p keldi. Qarang, agar yelsa jo'nab qilasizda, yelmasa indamay o'chiradi. Mana keldi deyman hozir. Mana bugun Bosimboy choyxonasiga Qashqadaryo viloyatidan akalarimiz kelishgan, mikrosomsani yeyishga sinfdoshlar. Mana yig'ilib keldi, Qashqadaryodan kelyapti. Jizzaxga somsa yeyishga, somsaga gap bo'lishi mumkin emas. Somsamiz bakam oldin ham kelgan ekan. Botirxon cho'rlarni ham olib keldi, xudo xolasa. Aka, somsa qanday ekan? Gap yo'q, zo'r. Zo'rmi kelaversinmi odamlar bemalol? Ey yashang. Do'stimizni ishtahasi emas, ko'z tegmasin. Do'stlarimiz 500 dollar beraman. Ochib bering. 5 minut SMS ga keladi. Ha, sovuq bo'lmoqda. Agar 7 minut desa, necha kishi hamma tekin. Vaqtingiz bemalol 2 minut. Toza toza qolaverasiz rasm. Ko'ziga qo'yma.